Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha guruhining a'zolari. Bugungi darsimiz arab tilidan bo'lib o'tadi. Bugungi darsimizda o'rganadigan 4 ta harfimiz ham o'zbek tilida mavjud emas. Shu sababli bugungi aytiladigan qoidalarga, ma'lumotlarga diqqat bilan e'tibor berishingizni so'rab qolaman. Negaki bugungi darsimizda o'rganadigan harflarimiz birontasi ham o'zbek tilida mavjud emas. Haqiqiy arabcha harflarni o'rganamiz. Demak, bugungi darsimizni boshlaymiz. Birinchi o'rganadigan harfimiz sot harfi. Uning alohida ko'rinishi quyidagicha yoziladi. Diqqat bilan e'tibor bering yozilishiga. Bu biraz o'xshamay qoldi. Sot harfi deb ataladi, bosh ko'rinish hisoblanadi. Sot harfining talaffuz qilinishi quyidagicha bo'ladi. Bu harf, bu tovush o'zbek tilida umuman mavjud emas. Buni quyidagi rasm asosida ko'rib chiqamiz. Ya'ni og'iz bo'shlig'ini tasavvur qiladigan bo'lsak, sot harfining chiqish mahraji til ostki tishning go'shtli qismiga tegan. Mana shu qismida turish kerak sot harfini talaffuz qilishda. Shu jarayon natijasi, ya'ni ostki tishning go'shtli qismiga til tegib, yuqori qism tanglayiga tomon ko'tarilgan holatda talaffuz qilinadi. E'tibor bering. Sot. Sot. O'sha tartibda aytilgan maslahatga amal qilsangiz, xuddi mana shu tartibdagi tovush chiqadi. Ya'ni buni fatha, kasra, domma harakatlarini qo'yib bir qarta talaffuz qilib ko'ramiz. So, si, su tarzda talaffuz qilinadi. Oddiysidan farqlash kerak. Sa, si, su bo'lib qolmasin. Bu xato hisoblanadi. Hozir biz sin harfini ham o'tgan edik, to'g'rimi? Sin harfi o'zbek tilidagi oddiy o'zimizni siga to'g'ri keladi. Undan avvalgi darslarimizda esa t harfini o'rgangan edik. T harfi va sot harfi uchovini bir-biridan farqi bor. T harfini talaffuz qilishimizda ikki tishning orasiga tilni chiqargan holatda talaffuz qilamiz. T tarzda, t, si, su tarzda. S o'zimizni oddiysi. Sa, si, su. Endi sotda esa so, si, su tarzda talaffuz qilinadi. Sotdan keyin fatha kelsa o tarzda o'qiladi. Uchovini bir sirama o'qib beraman, talaffuziga farqiga e'tibor bering. Sa, si, su. Sa, si, su. So, si, su. Farqi bor albatta. Demak, bu tovushni bosh ko'rinishini o'rganib olgan bo'lsak, so'z boshi ko'rinishini o'rganamiz endi. So'z boshi ko'rinishida qo'l qismi birozgina chiziqdan pastga tushadi va o'zi yuqoriga ko'targan holatda keyingi harfga qo'shilib ketadi. Bu sot harfining so'z boshi ko'rinishi edi. So'z o'rta ko'rinishida esa o'zidan oldingi harfga qo'l bergan holatda yuqoriga chiqamiz va yana keyingi harfga qo'shilib ketgan holatda yoziladi. Sot harfining o'rta ko'rinishi shunday yoziladi. Siz oxiri ko'rinishi esa o'zidan oldingi harfga qo'l beradi va alohida shaklini yozib qo'yamiz bu tarafiga. Ushbu holatda yoziladi. Endi bu harf ishtirokida yangi so'zlarni o'rganadigan bo'lsak, so'z boshi ko'rinish holatida quyidagicha keladi, ya'ni qarang. Birgalikda o'qiymiz. Soyfun, soyfun, soyfun o'zbek tiliga yoz deb tarjima qilinadi. Keyingi so'zimiz esa sot harfining so'z o'rta ko'rinish shaklida bo'ladi. Mimni yozib olamiz so'z bosh ko'rinishi, sotning so'z o'rta ko'rinishi ro va t harfi. Harakatlarni qo'yib chiqamiz.
Masrifun o'zbek tiliga bank deb tarjima qilinadi. Keyin o'rganadigan yangi so'zimiz o'zimiz ko'p ishlatgan sovun so'zi. Sovun so'zi asli arab tilidan kirib kelgan. Uning talaffuzi quyidagicha bo'ladi. Yozilishi ushbu holatda yoziladi. So bun tarzi. Sobun. Sobun o'zbek tiliga sovun deb tarjima qilinadi. Shunday qilib, sot harfi o'z nihoyasiga yetdi. Endi dot harfini o'rganamiz. Dot harfini yozilishi sot harfi kabi yoziladi. Faqat bir farqi uning nuqtasi bo'ladi. Sot harfidan farqli o'laroq nuqtasi bo'ladi. Bu harfni yozilishini ko'rmasak ham bo'ladi. Negaki sot harfining yuqori qismiga nuqta qo'ysak, dot harfi hosil bo'ladi. Buni talaffuz qilish jarayoni bilan yaxshilab o'rganib chiqishimiz kerak. Negaki arab tiliga xos yagona arab tiliga xos tovush buni arablardan boshqa xalqlarni aytishni o'rganishi ancha qiyin kechadi. Ya'ni dot harfini talaffuzi asosan tilning ikki yoni hisoblanadi. Tasavvur qilaylik, agar shu holatni til deb tasavvur qilayotgan bo'lsak, dot harfini chiqish mahraji shu yer bilan shu yer bo'ladi. Ya'ni tilning ikki yoni hisoblanadi. U tilning ikki yoni qayerga tegishi kerak? Asosan yuqori jag' tishimizga tilning ikki yoni tegib turishi kerak. O'sha holatda dot harfi talaffuz qilinadi. Ya'ni misol uchun mana yuqori tishni ko'rib turibsiz rasmda. Mana shu yuqori tishga til tekkan holatda talaffuz qilinishi kerak. Tilning uchki qismi esa yuqori tishning quyi qismiga tegadi. Ya'ni bu qismga tegishi kerak. O'sha holatda dot harfi talaffuz qilinadi. Buni talaffuz qilish jarayonida ikki tishning o'rtasiga tilni qo'yib qo'yish yoki til butunlay pastga tushib sot harfi kabi talaffuz qilib qolinishi xato hisoblanadi. Oddiy d kabi ham bo'lmasin. Da di du bo'lib qolmasin. Do di du tarzda talaffuz qilinsin. Yoki boshiga alifni qo'yib ham chiqish mahrajini aniqlasa bo'ladi. Asosan e'tibor bersangiz, od deb talaffuz qilganingizda o'sha til ikki yuqori tishning ikki yoniga tilning qismi tegib turishi kerak. Ba'zi birlarda tili ingichka bo'lishi mumkin. Shu sababli yo o'ng yoki chap tomondagi yuqori tishning tish qismiga tilni yonboshini tekizib talaffuz qilish mumkin. Ushbu holatda qaysi taraf qulay bo'lsa yoki dot harfini chiqishiga yaqinroq bo'lsa, o'sha qismdan ishlatiladi. Tili yo'g'on bo'lganlar esa o'sha ikki tishga tekizgan holatda talaffuz qilish kerak. Dot harfi ishtirokida yangi so'zlarni o'rganamiz demak. Katakli daftar. Yangi so'zlarni o'rganib olamiz. Demak, birinchi so'zimiz yer so'zi. Qor dun. O'zbek tiliga yer deb tarjima qilinadi. Keyingi so'zimiz yo'q, bu xato. Keyingi yangi so'zimiz birgalikda o'qiymiz. Dorbun. Dorbun o'zbek tilidagi zarb degan so'zga to'g'ri keladi. Dorbun yoki buni o'zgartirib doroba deb berish mumkin. Doroba o'zbek tiliga tarjima qilinganda u urdi deb tarjima qilinadi. Keyin shunday qilib dot harfi ham o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi o'rganadigan harfimiz esa to harfi. To harfining yozilishi asosan
ikki katakchaga siradi. Uni yozishda quyidagicha yozasiz. E'tibor bering. To harfining so'z boshi alohida ko'rinish shakli. Uning birinchi pastki qismini yozib olamiz. Va yuqori qismini ikki katakchani yuqorisidan pastga tushib keladi. Bu to harfining alohida ko'rinish shakli edi. Toning talaffuzi odatdan farq qiladi. Ya'ni e'tibor ber, toning talaffuz qilishda asosan yuqori tishimizning go'shtli qismiga tekkan holatda talaffuz qilinadi. Yuqori tish, quyon tishimizni yuqori quyi qismiga tegish kerak. O'shunda to talaffuz qilinadi. To harfidan keyin ham fatha kelsa o deb o'qiladi. E'tibor bering, to, ti, tu tarzda talaffuz qilinadi. To yuqori tishning quyi qismiga tegish kerak. Bu toning alohida ko'rinish shakli edi. So'z boshi ko'rinish shaklini yozmoqchi bo'lsak, qo'lni biroz cho'zamiz. So'z o'rta ko'rinishda esa o'zidan oldingi harfga qo'l beradi. So'z so'ngida ko'rinishda esa o'zidan oldingi harfga qo'l beradi-yu, o'zidan keyingisiga qo'l bermaydi. To harfini yozilishida uncha muammo bo'lishi mumkin emas. Demak, yangi so'zlarni o'rganamiz. To harfini odatdan farqlay bilish kerak. Negaki, talaffuzda xatoliklarga olib kelishi mumkin. Ya'ni qarang, toni o'rniga odatdan talaffuz qiladigan bo'lsak, so'zda o'zgarish yuzaga keladi. Ushbu so'zga e'tibor beraylik. Tinun o'zbek tiliga anjir deb talaffuz tarjima qilinadi. Agar boshdagi ta harfini o'rniga to harfini qo'ysak, tinun tarzda yoziladi va buni tarjima qilsak, loy deb tarjima qilamiz. Ya'ni tinun anjir, tinun loy. Agar tinunni aytishga qiynalib tinun deb yuborsak, loyni o'rniga anjir deb aytgan bo'lamiz. Shu sababli to bilan tani bir-biridan ajratib farqlashda talaffuz qoidalariga e'tibor bersangizni maslahat beraman. To harfi ishtirokidagi yangi so'zlarni o'rganamiz. Birinchi so'z to libun. To libun o'zbek tiliga talaba deb tarjima qilinadi. Keyingi yangi so'zimiz esa dobitun. Dobitun o'zbek tiliga zobit deb tarjima qilinadi. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Umumiylashtirib oladigan bo'lsak, o'tilgan qoidalarni barchasini so harfini talaffuz qilish uchun ostki tishimizni quyi qismiga qo'ygan holatda talaffuz qilamiz. So, si, su tarzda do harfini talaffuz qilishda aytilgandek yuqori qismga ikki tishning oralig'iga tilning ikki yoni tekkan holatda talaffuz qilinadi. O'zbek tiliga do harfi ishtirokida o'tgan o'zlashib qolgan so'zlar ham mavjud. Buni ko'plab ishlatamiz. Misol uchun zarb, zarba, zobit, zaif kabi so'zlarda o'shanda z emas, do harfi ishlatiladi. Bundan tashqari suralarni aytishda ham ma'lum bir xato va kamchiliklar uchraydi. Ya'ni Fotiha surasini oladigan bo'lsak, oxirida ko'plar valazolin deydi. U yerda valadolin tarzda talaffuz qilinishi kerak aslida. Shu sababli bu haqiqiy arabcha harflarni talaffuziga e'tibor berishingizni maslahat beraman. Boisi so'zni ma'nosini o'zgartirib yuboradi. Xuddi ana tinun deb aytishga qiynalib tinun deb qo'ysa, tinun loy bo'ladi, tinun anjir bo'ladi. O'shanday ma'noni o'zgartirib yuboradi. Shu sababli so'zning talaffuzi chiqish maxrajiga e'tibor berishingizni maslahat beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.